Mana hozir men sizga savol bermoqchiman-da. Barchalar sulton. Xonim, men sizga bermoqchi bo'lgan savolim, siz o'zingiz qanaqa nerografga kirib qolgansiz? Endi u o'zi 3 yilgina bo'ldi nerografga kirganimga, lekin unga doğru juda ko'p psixologlarda o'qiganman. Bular hammasi kommersiya yo'nalishida bo'lganda menda. Men keyin ularni juda ham mashhur professor, dotsentligini ham bilmaganman. Bularni albatta eslab o'tmasam bo'lmaydi, doim eslab o'taman. Mani odobimga to'g'ri kelmaydi. Aslida men qanaqa qilib bu psixologiya yo'nalishida yurganman. Bekitib borib o'qirdim. U paytda mumkin emas edi psixologlarga borish. 5 yil oldin o'sha paytda Hayfon Qurbonova kelardilar Toshkentga. Shahnoz Qaharova mana uylarga borib qancha ilm olganman, so'rab, nima bu tariqat, nima shariat, nima shunaqa filosof, faylasuflarni yurganman-da. Vanessa Volgadov ardimdan darslarga Alisher Navoiy bibliotekasiga borib kechqurunlari borib bekinib borib o'qib kelardim. Harsimagan pulli, o'sha pulli ham katta hisoblanardi. Lekin neyrografikaga mana shu karantindan oldin mashaqa obshiy darsdagi qo'shilishib borib chizdim. Bir zo'r narsa ekan, bir reaksiya berarkan tanaga dedim. Lekin ular mani ishtiyoqimi, mani anglashimi ko'rib, сразу avtorga yo'naltirishdi. Men unda Pavel Piskaryov tanimasdim. Pavel Piskaryov уже 5 yilchi bo'lib qolgan ekan bundan aqiganing. Mana 4-yil ketyaptimi men kelganimga? 9 yil bo'ldi bu yil neyrografikani mana shu butun dunyo chizayotganiga. Shu ustozga 100-100 onlayn orqali messenjerda, Telegramda gaplashishga muvaffaq bo'lganman-da, xatlarni kesib olib qo'yganman hattoki. Va ulardan neyrodrevani chizganman olib 100-100. O'shanda menda juda katta transformatsiya bo'lgan, chunki psixologiyadan xabarim bor bo'lgani uchun ular ham taposoflar, filosoflar, psixolog, xudojniklar. Ular mana shu darsni olib kirib, olib chiqqanlaridan keyin 3 soat chizganini bilmaganman, lekin 3 kun kasal bo'lganman. Keyin aytganman, men buni oxirigacha algoritmlarini anglab o'rganaman deb o'zimga va'da berdim va o'zimni necha yilga yechilmayotgan masalalarim bor edi. Chunki gapirib, gapirib ko'payib ketaveradi gapirganda, lekin qog'ozda yashab o'tganda ular juda chiroyli proyeksiya bo'ladi. Xo'sh, chiqindi o'ylani qog'ozga tushirgan ekan, bu yerda ranglar bilan menga bu ko'proq yoqib qoldi. 64 ta katta, 144 ta katta, bular hammasini qilganman men. DNK, RNK, keyin anu gen, kodlar, bular hammasini o'qiganman. Pifagor jadvali, psixodiagnostika, unga to'g'ri bilim olgan ekanman-da, qarang, ular nazarim ilmagan. Lekin neyrografiya kelgandan keyin bu rivojlangandan keyin o'sha eski bilimlarim asqatdi va juda ko'p masalalarim go'zal tekis yechilib ketdi. Emotsiyalaringizni birovga aytgandan ko'ra qayta-qayta qog'ozda ishlaysiz, lekin u qog'ozda nima yozganingizni hech kim bilmaydi. Tushunmaydi. Tushunmaydi. Rasmingizni ko'radi, nimcha chiroyli bu rasm dedi. Lekin o'sha chiroyli bo'lguncha men 20 ta rasm chizganimni, 20 marta qaytib ongimga kirganimni, 20 marta o'lib tirilganimni, 20 marta behush bo'lganimni uni hech kim bilmaydi. Demak, hamma bilimlaringizni o'zingizdan o'tkazib kim berasiz? Ha, unaqa hech qachon men buni beraman ham deb o'ylamaganman. Lekin men bilan ishlagan qizlar men demay haligi men demaylar deyishadi-yu, hali ham shu anaqa ham qolgan. Ishlashadi birga ixlosiga, ularni ixlosiga. Albatta Alloh beradi. Men shuni amin bo'ldim-da, lekin unga men o'zimizni shariy diniy bilimlarimiz bor-ku, ibodat, ostona yuvish, shunaqa kulgili narsalar-da, kulishardi. Men qiyim kelmayapti-da. Unda meni ostonam kelib yuvgin deganimda, yuvarmi deysam, yo'g'e dedi. Asan o'zingni ostoningni yuvasan, nima bo'pti, yetguncha yuvib qo'yaver. Baba chiqindi o'ylanib yozasan. Baba neyronlar chizib olsan, vaqt ketyapti. Haftada ertalab bomdodda hech kim hamma uxlayotganini bir marta shu 3 minutga ham bormaydi. Degan qizlar turishga chiqib ketishdi-da. Ular turishga chiqib ketganda kimgadir aytganmi, ulardan keyin kimdir keldi, kimdir keldi. Shunaqa kengayib ketdi mana anaqa. Men individualni odamlar bilan ishlayman. Ularni bir natijaga olib chiqaman degan niyatim bo'lmagan asli. Lekin taqdir taqozosi bilan biridan biri eshitib, insonlar baba o'zbek, musulmon inson odamiylik jihatidan yaxshilik qiladi-da. O'zi yaxshi bo'lgan narsani bo'lishar ekan-da. Bo'lishgani uchun orqasidan kimdir kelgandi. Bu hozirgi biznes anaqada marketing usulida sarafanli reklama deydi. Shunaqa bo'lyapti-da. Lekin uni mana bu kurslarimni olyapti. Lekin mana qarang, hozir mana men bitta narsani ko'p o'zim men ham qiziqqan uchun psixologiyaga juda ham ko'p ko'raman. Masalan, kurs bitirishadi. Orasida bitta ikkita neyrografikani o'rgatishadi-da. Keyin uni berishi qanaqa deb o'ylaysiz? Endi bu ularni tanlovi. Mani endi birinchi onlayn ustozim bor, Roshanbek To'rabekov. O'sha inson mendan yosh. Men yoshidan bilim olishga uyalmayman. Karantin vaqtida olganimda shu chizmalar orqali o'zimni anglashlarimni qo'yardim-da gruppaga.
Keyin ular menga nima deydi? Ixlosmandlar paydo bo'ldi. Bizga ham o'rgating deb. Shunda ular menga aytdiki, o'zingizga ishonib, u qonun qoidasini qilib do'stkalar qilish shart emas bo'lgan joyda o'tiring. Hozir onlayn jarayon. Qo'lingizdan kelgancha so'rashyapti-ku deganlar-da menga. Shu inson sababchi bo'ldi. Lekin ular davom etadilar. Har kimni o'zining tanlovi yo'li bor. Ular shunaqa berayotgan bo'lsa, demak, u ularni tanlaydi. Xato qil, masalan, neyrografikada xato qilsa, o'ziga qarshi ishlash degan narsa qanaqa qaraysiz? Bor bu. Bu algoritm bormi o'zi? Albatta. Buni nima uchun algoritmni o'rgatyapti? Shu akademiyada. Shu akademiyada strogiy, xato bu 10 ta algoritmni aniq bilsin. Jiddi bo'lmaganda vibrisni ishlashi bilish kerak. Bitta vibrisni o'zini 40 kun yozib ham odamlar masalasidan chiqib ketyapti. Uni butun 9 ta kursini o'qimasa ham. Alekin o'zingizni masalan mashinani aytaylik, mexanika, santexnik oladi, ana simlarini, har xil qismlari. Uni menga buni unga ulab qo'yadi. Neyrografika shunaqa narsa. Agar siz uni noto'g'ri ishlagan bo'lsangiz, trenersiz. O'zingiz shunchaki ko'rib, u albatta sizni zamykaniy bo'ladi boshingizda. Ranglar borasida-chi nima deya olasiz? Bu ranglar borasida men juda ham yaxshi ko'raman ranglarni. Ranglar borasida alohida o'qiganman. Bizani o'zi shariy dinimizda ham tariqat ilmida ham rang borasida insonlarning o'sha aurasi ekanda hosilga yetganda ilm darajasini belgilar ekanda masalan oq ibodat, poklik, zangori, ihson, yana sariq tariqat masalan nomlari bordi. Hozir islomiyman, lekin shu nomlari bo'yicha ham sizlarni chizib o'tgan rasmlarga qarab ham o'sha ilmni ham ishlab ketadi menda. Keyin har bitta rangning mazmun mohiyati bor. Uni diagnostika orqali o'rganganman mustaqil. O'tdi ustozim yo'q. Alloh menimcha ustozim va ishtiyoq. Balki ilohiy farishta. Demak, siz hozir o'sha 10 yil oldin, 15 yil olgan bilimlaringiz bilan hozirgi bilimlaringizni qo'shib, mix qilib, ibodat qilib, keyin qo'shib berasiz. Ibodat hozir ko'paydi. Chunki hozir endi buni qo'shmasa juda tez chiqib ketish qiyin bo'ladi. Chunki din egregorida biz shart millatiga mansub insonlarmiz. Bizani ota bobolarimiz, ajdodlarimiz musulmon bo'lgan, ular bamba ibodat qilgan. Bizning ildizimizga qaytarib tushirib yuboradi. Men oldingi savremenni ketsak, ildizimiz nima? Ibodat, ostona tozalash, bismillah deb eshik ochish. Marhamat, endi shuni ham texnikalarga qo'shib olmanmi? Bu texnikalar boshida g'alati tuyuldi qizlarga. Voy siz eskichamisiz, unaqamiz. Bu qanaqasi eskicha? Buni o'qisan ham onang, otang o'rgatgan. Eshikni ochganda salom berib yuborgin, farishtada turadi deyishgan. Hozir mana nechinchi sivilizatsiyalarga ham olib chiqib, ilohiy taqlid farishtalar deyilyapti-da. Bular hammasi bizga yetilgan-ku. Eshikni ochsang, albatta o'ng va so'l tomoningga salom bergin. Farishta turibdi. Balki u omad farishtasi. Balki u baxt farishtasidir. Nima bo'pti? Suv ustiga sepormagin. Salom bergin, chetga o'tib turishadi farishtalar. Suv sepib eshigini ochgin deyishgan. Yo, siz o'rgatishmaganmi? Yo'q, o'rgatishgan. Mana masalan, men hozir biz oldingi agar hozir biz ketganimizda o'zimiz ham yuzlandik shu narsaga. Erkak kishi turganda orqasidan o'tish kerak edi. Bu narsani hozir hech kim menimcha bu to'g'risida gapirmaydi ham. Onalar ham menimcha etmasa kerak. Erkak kishi o'tayotganda oldidan o'tmaslik, unaqa narsa yoki erkak kishiga ko'ziga tik qaramaslik, unaqa narsa to'g'risida hozir menimcha juda ham kamayib ketgan. Menimcha shuning uchun ham anaqa erkak bilan ayollarni farq qolmayapti. Erkakni kasbini ham ayollar egallayapti deb o'ylayman. Jamiyatda ularni ham kamayib ketyapti o'rni deb. O'rnini. Biz o'zimiz energiyada bosib qo'yibamiz-da ularni. Keyin nimaga ular qilmayapti deb xafa bo'lamiz-da. Mana bitta o'sha oldidan o'tib ketmaslik, sal kutib tursak ham, u qanaqa kiyimda bo'lsa ham, balki u bo'mishdir. Bo'ladi bizni mensimaymiz. O'zini eplab olsin, shu ham erkakmi deymiz. Xayolimizdan o'tadi shu narsa. Solidni erkak bo'lsa, qimmat mashinada bo'lsa, albatta biz boshqacha nazarda qaraymiz-da. Lekin ular baribir barchasi ruh erkak. Uni kiyimi, tanasi endi uni o'sha rivojida, uni rivojidan darak beradi. O'shaning uchun u o'sha uxlamagani, u ustida ishlagani to'g'risida darak berib turadi, darak darak beradi. Ayollar ham bor shunaqa ayollar. Ko'rsangiz, mana tovoni kir yorilib ketgan. Kirsangiz, uydan hid keladi, o'zidan hid keladi. Tayyorlagan taomini masa qilib yomaysiz, irganasiz masalan. O'zi mumkin emas unaqa qilish. Lekin u ham rivojlanmagan, farosati yo'q. Tarbiyasi bo'lmagan. Mana nomlab ketasiz. Endi masalan, o'sha tarbiyasi yo'q ayol ham hattoki bolalarini jamiyatga to'g'ri tatbiq eta olmasa, menimcha shuning uchun ilimsizlikdan. Ilimsizlikdan bo'ladi. Bular hammasi bilimsizlikdan, ilimsizlikdan bo'ladi. Masalan, shu narsani Alloh ismini, mana shuning uchun bilar ekansiz. Bitta yozmagan ekansiz. Toqoratda o'tirib, shuni 64 ta katta ekan, nimaga yozamiz deb biror inson so'ramadi. 64 ta katta bizani o'zimizni ruhimizda, genimizda
kodlarımız var. Allah ruhumuz gibi fitratımız gibi. Biz bilen kılgın suluhunu joylaştırgen eken de. Bu endi hamma joyda gapiriladi. Neyrografika değil mi? Şöyle var. On piramida isteyen var. Bu kateylerin içini, pamyeti udaleyenge var bize de. Bütün negatif oyluge tuldur varamız bize. Arka oyun azarlarına hayalımızda otu işim, erkeğimi, joy vermedi. Man otuz varış gereği. Mesela kette oyun azar. Bu yığıldı kattadır. Mana şu kadonlarga 64 ta katteyi mana kadonlarga her bittasiga Alloh ismini yozganingizda siz bunu o'zingiz xotiratingizga kirgizasiz. Alloh bilan yuzlashasiz, ya'ni bir martalab buni ta'kidlaysiz. Buni qayta-qayta yozganingizda albatta sizdan o'tda eski programmangiz udaleniye bo'lib ketadi. Bu da telefonni perezagruzka qilgandek. Bu narsa menga bu yil Ramazonda keldi. Undan oldin o'zim qilib ko'rdim. Natijasini ko'rganimdan keyin bitta ishtirokchi qizga berdim. U juda tez kvant tezligida neyrografika bilan birga zo'r transformatsiyalar bo'ldi. Ham yaxshi tomonga, ham anu qiyin bo'layotgan joylarda ham anglab o'tish boshladi. Shu bilan men buni tarqatish boshladim, beryapman. Rasm chizgingiz kelmayaptimi neyrografika? Marhamat. Mana shu katelarga xolasiz bunaqasiga, xolasiz bunaqasiga Allohning suygan ismlarini yozib chiqing, lekin tahoratda bo'ling. Orqasiga albatta murojaatnoma xat yozib qo'ying va qo'llarni qo'yib qo'ying. Men hozir o'zim qo'l yozma qilyapman. Endi o'tdi hozir nabiralarim ham ism kelib qoladi ba'zi kunlari. Shunda albatta nabiram ismini kirgizib, Allohdan so'rab qo'yamanki, bir kuni farzandim o'sha nabiram katta bo'lganda, taqdir yo'llaridan bir narsalar bo'lsa, mana o'sha qo'l yozma, murojaatnomam, Alloh farishtalardan ochib qaraganda, mani iltijoim bor, navarami panohida asrashi, yaxshi insonlarga hamroh qilishi. Uni albatta inobatga olishiga shak shubham yo'q. Şuna kol yazma kıp koymamak ki takdirlerini olduğunda sınari kılıp yani doğular bile uzgartırış. Allah'tan soruş orkali. Uzgartır bana uzgartırsan de gendemez. Doğu orkali ben bile uzgartır bir adım. Mesela bir kızına bir ama Kayser ismi yazıyorken de geldi. Her bir tasını daftar kıp koyuyorlar. Onu her gün olmaz bazen bir gün de kime kalıyor zaman. Bazen 5-6 gün periyif koyuyorlar. Lekin başında kalın kitap o tul gendi elbette kursatma. Lekin başta gendi. Bir yıl başladım çünkü ben bu ısımdan bir yanımda ki buna kadar ilhamlanmış geldim. Ben çıkartıp aldım, spesiyalini albümle tahayla aldım. Şeceremizden yazdım az gelin bir yanım için. Bir yağıyı, yetiste ne bir yanım var mı? Şecerede ne için ki, ne madde durasız? No, şunu bilmiyorum ben de, şu yetiste şecerede biz ortasını bilmiş geliydim. Ben üçte şecerem bilmiş. Siz ortasınız ha? Şunda üçüncüsü mü siz? Bilmiyorum ben, şunu anlık bilmiyorum. Ben üçte yine şecerem bilmiyorum. Koyanını bilmiyorum. Yo, siz shunda mana qarang. Uchinchisi bo'laman shunda. Shunda uchinchisi. O'rtasiz. Ha, shunaqa. O'rtasiz. Shunda qo'lib chiqyapti. Shuni yozdim, aqlim yetgancha, qo'limdan kelgancha. A, keyin mana buni boshladim. Bu ham barcha farzandlarga esdalik, qanaqadir murojaatnoma, buvilik maqomimdan, onalik maqomimdan, ba'zan bir ojiz valida maqomida ayol sifatida so'ragan duolarimni Alloh biladi-da. O'tgan lekin Alloh ismini yozaman, bunaqasiga ham yozmayman, bunaqasiga ham yozmayman. 64 tikatli. O'sha kadonimiz, fitratimizdagi joylashgan shu anaqalar. Men shuni eshitdim. Yana menga shu narsa ham keldiki, masalan, ertaga bu qazo qadarimizda hammada o'lim bor. O'tda ham ong proyektsiyasi ochib ko'rilishi mumkin ekan, ochish mumkin ekan, ochiladi. Sora-savol javob berganda hamma narsa ko'tariladi deganda shu narsa chiqib kelar ekan. Nega meni bir marta ham erkalab qo'ymading degan joyi bo'lar ekan. Men ham shu narsani eshitib birsa yig'ladim-da. Men hozir ochib beribdi-da bu narsa Alloh ismlari sifatlari. Endi bu yerda yomon narsa yo'q, bir nima yo'q, faqat Allohga yuzlashish, gaplashish, suhbat. Mana keldimi yomon o'y nazar. Endi Alloh ismini yozib qo'yganmiz o'tgan. O'sha joy bari ishlaydi bizda. Kirib qo'ydik o'zimiz programmani. Dar istig'for aytib, Allohdan istig'for etib o'sha yerda o'chirilishiga Udalenge de, udalenge baka dedi, telefon da yan var. Ben savrimen etken. Periprogrammirovat kıvamız da de, uzumuzdan. Bu naka teknikalı bile. Algoritm asosda neyrografik orkali kıramız. Namaz okuşu, hammaga tavsiye qilganda, nima deb o'ylaysiz, kim necha yoshdan boshlash kerak? O'zining qoidasi bor-ku endi uni. Uni shariy din anaqalari bo'yicha. Men shunaqa narsa aytgan, men bir narsani tushunib qoldimki, aynan namozga o'qishni boshlaganimdan keyin ruh hamma narsani biladi-ku. Ruh bilgandan keyin u bola 3-4 yoshga kirishi boshlagandan keyin tili chiqishi boshlaydi. Ruhdan tanaga ko'chirib qo'yish kerak ekan deb o'yladi. Siz anglashingiz. Menda anglash. Lekin o'g'il bolalardan 12 yoshdan, qizlarda 9 yoshdan. Yo'q, kelgan surani hatto. Ah, suralarni-da. Endi namoz o'qib nima demas, suralarni o'sha ruhdan tanaga ko'chirib qo'yish kerak ekan degan xulosa ekan. Shunda menimcha o'sha ong piramidasida menimcha ko'proq yaxshi narsa. Nima shu narsa keldi bilasizmi? Chunki siz ham avlodlaringizda o'sha
Allah'ın tanıgan, o şey din itikad, tarikat yolu yürüyen insanlar var ki, bu yuvandır şu hücreler sizde. Ve şuna kanglaştık ki var. Adam ozdan ozu çizirgen, ozdan ozu Kur'an'ları kalkıp okuyduyen bu miydi? Onun DNK'sı da, ajdadı da var, ildizi de var. Nerede reva çizgen de, şu narsalarını açken de hayran oldum. Demek bu algoritmam dinam tanlama yaptı, şiş tanlama yaptı. İldizinden tortup alıp çıkama, hürmat kıyın ildizini. Neşte ildizin var ota tamamında, ona tamamında, örgütken de piskar yok. Nerede reva mı? Suat otkarlarda, ben ciddi hayratlengem var. Neyredireva algoritmi şahsan ulan ikide uzun. Ben şu arkayı ciddi kop tozalı ula kıldım uzun diye. Ondan taşkarmanı hatma Kur'an büyüğümüzü, mazaratlarını tozalatlarımızı. Paralelini. Paralelini, lakin bunu yem kıldım. Çizgenimden 40'dan aşağı çizdim. Ben hazır kop bu narsa doğrusu da juda bir qora qoriyalar etishyapti bid'at bu qanaqadir ilohiy universitet deyshyapti shuni siz qanaqa qaraysiz neyrografikani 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 shunaqa narsa eshitib qolaman-da quloqingizga baribir chizil eshitiladi xohlasangiz xohlamasangiz bu narsa eshitib qilib qolasan shunga niyatga bog'liq-da masalan siz eshikni ochib bugun niyatingiz qanaqa niyatingizni Alloh biladi-da lekin niyatingizni g'ilg'ashligi bo'lsa albatta u shirkka kirib ketadi. Hozir mana shu ochaman, mana shu eshikdan deyilgan gaplar bo'ladi-yu. Go'zal niyatni Allohni o'rtiga qo'yganingizda u yerda bid'at, shirk aralashmaydi. Bu yerda ham algoritm, bu yerda fan. Agar siz shuni chizayotganda masalan, meni erim paloncha bo'pti, mushta qizlar bo'ldi. Mana shunaqa bo'lib ketsin. Ani ikkinchi xotiniga bormasin, shunaqa narsalar hayotda bor. Men hayratda qoldim, deb qizlar iltimos, neyrografika chizishni to'xtanglar. To'xtanglar deb qo'ygan joyim bo'ldi. Absolyutno mumkin. Chunki siz ko'rib qolasiz-da, u yerda. Yo, o'zi men so'rayman, masalan, onlayn ishlaydi-ku, men bilmayman, viloyatdan bor. Qanaqa qilib yurg'izdingiz shuni, mana shu yurg'izgan joyingiz. Chunki siz sezasiz-da, baribir. Video chat tashlab yuboringsan, mana mashinani men bundoq o'tkazdim, stop deyman de. Немедленно ертең булмаса булмыйды. Ул кыргызып койды безгә программа. Ул ниятым логичны кып локациясын берип койды ди. Алла күреп турыпты. Яман ниятты чизди уны. Уны мәсәлән устазлар үткән. Устазлаган битте шахы тият ди безгә ям тәртәгә. Э, унака чизмейләр. Алгоритм фақат сезне он проекциясез. Иризе яки иризе икенче хатынына проекция кыргыза дигән нәрсә мәс. Илтимос диймен. Бу инде ачык әйтә дигән гә. Алгоритмдә хыянат кы булмыйды. Bu hayat kalbiz oziz ki, rasba bolasız. Oziz barbat kalasız de, karoçe, neyron nesit sizi kiku. Siz oziz ki kırzı koyduz, lakahtan anakıp ungemez. Bizden ayında da okulsuzlikten bu atı değil bu, bilmezsin. Ona mani şunu çizip koyma, zor ekanı çizadı. He de siz bu ne budur, sen anaka kıldın, yok, menge açık edin. Çıktı, ikide, üçte şuna kabalı, cüdük atı tanbih. İşte işte benden. Çünkü şunu eti buçum kereyken de, etmeyen ben değil mi? Ben onu bilmiyemem ki o ayol kişi. Nima niyatda chizibdi? Shu ma'noda balkim shirk deyotgan bo'lishi mumkin. Chunki uni ayollar xohlagan tomonga ishlatishi mumkin. Ular o'zlari javob beradi bu ilmga. Ilmni javobi bor. Oddiy mash Qur'on surasini ham siz nima niyatda o'qiyapsiz? Yaxshi duoda o'qiyapsizmi yoki kimidir quliplash uchun o'qiyapsizmi? Buning uchun Allohdan javob berasiz. Qur'onning suralarini shunaqa ishlatganingiz uchun bu ham xuddi shunaqa narsa. Va shunda deb javob bera olaman. Shunaqa. Mana shu ishlaymizmi endi? Da, ishlaymiz. Rahmat. Xo'p.